Assalomu alaykum. Humanuz axborot portalida xabarlar 24 informatsion dasturi. Bugungi dasturimizda Markaziy Osiyodagi eng yirik shamol parki O'zbekistonda quriladi. Bojxonachilar salkam 2 kg giyohvand moddalarining olib o'tilishiga chek qo'ydi. Yunusobodda 41 yoshli fuqaroning murdasi topildi. Matizga yashirilgan 6.8 kg giyohvandlik vositalari fosh etildi. Gulcahon Yo'ldoshova va boshqalarga sud hukmi o'qildi. Chexiyada yuk poyezdlari to'qnashuvi sodir bo'ldi. Endi xabarlar tafsilotiga o'tamiz. Birlashgan Arab Amirliklarining Masdar kompaniyasi tomonidan O'zbekistondagi shamol elektr stansiyalari bo'yicha o'z loyihasi quvvatini 1.5 gigavatgacha oshirish bo'yicha kelishuvni imzoladi. Loyiha quvvatini kengaytirish to'g'risidagi kelishuv investor tomonidan Masdar kompaniyasi bosh direktori Muhammad Jamil Al-Ramohi va O'zbekiston tomonidan esa Sultanov tomonidan imzolandi. 2020 yilda Masdar kompaniyasi tomonidan O'zbekiston hukumati bilan quvvati 500 megavatt bo'lgan shamol elektr stansiyasi mamlakatda toza energiya sohasidagi ikkinchi keng ko'lamli loyiha va Markaziy Osiyodagi eng yirik shamol elektr stansiyasi loyihasini ishlab chiqish, qurish va ekspluatatsiya qilish bo'yicha ikki tomonlama kelishuvlar imzolangan edi. Loyiha 600 million AQSh dollaridan ortiq to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiyalarni jalb qiladi. Yangi kelishuv imzolanishi bilan Navoiy viloyatining Zarafshon tumanida joylashgan loyiha quvvati 1.5 gigavatgacha oshdi. Bu kelgusida O'zbekistonga 2030 yilga borib shamol elektr stansiyalari hisobiga 3 gigavatgacha elektr energiyasi ishlab chiqish bo'yicha maqsadlariga erishishga yordam beradi. Andijon va Surxondaryo viloyatlari boshqonachilari tomonidan salkam 2 kg giyohvandlik moddalarning noqonuniy aylanmasiga chek qo'yildi deb xabar bermoqda Davlat bojxona qo'mitasi axborot xizmati. Birinchi holatda Andijon viloyati Do'stlik chegara bojxona postida Davlat xavfsizlik xizmati xodimlari bilan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbir davomida giyohvandlik vositalarining noqonuniy aylanmasiga chek qo'yilgan. Ushbu post orqali qo'shni mamlakatdan O'zbekistonga kirib kelgan fuqaroning oyog'iga kiyib olgan qora rangli krossovkasi og'irligi hamda tag qismi qalinligi bojxonachilar e'tiborini tortgan. Shundan so'ng ushbu shaxs belgilangan tartibda bojxona nazoratidan o'tkazilganda uning oyoq kiyimlari ichida 4 dona polietilen paketlariga o'ralgan vazni 594.5 gramni tashkil etuvchi gashish giyohvandlik vositasi borligi aniqlandi. Surxondaryo viloyatida esa o'zidan jonli konteyner sifatida foydalanib giyohvandlik vositalarini ichki a'zolariga yashirgancha olib kirishga bo'lgan ikkita urinish fosh qilingan. Surxondaryo viloyati bojxona boshqarmasi Ayratom chegara bojxona postiga piyoda ravishda kirib kelgan qo'shni davlat fuqarosi inson tanasini skanerlovchi body scan qurilmasi ko'magida bojxona ko'rigidan o'tkazilganda uning ichki a'zolarida shubhali predmetlar borligi aniqlangan. Shundan so'ng shifokorlar muolajasi orqali mazkur shaxsning ichida 46 dona silindr simon polietilen o'ramlar chiqarib olindi. Mazkur o'ramlarga sof og'irligi 1.076 gramni tashkil qiluvchi opiy giyohvandlik vositasi yashiringani ma'lum bo'ldi. Bir necha kun o'tib, ushbu bojxona postida giyohvandlik vositalarini ichki a'zolariga yashirgancha olib kirishga uringan boshqa shaxs ham qo'lga olingan. Ushbu shaxsning ichida ham 42 dona skotchlangan silindr simon o'ramlar borligi fosh bo'ldi. Internetda joriy yilning 1-aprel kuni 41 yoshli fuqaro Yunusobod tumani ichki ishlar organlari uchun insonli ichki ishlar boshqarmasiga keltirilgandan so'ng olgan tan jarohatlari tufayli vafot etgani haqida xabar tarqaldi. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi ma'lumotiga ko'ra 1-aprel kuni soat 21:00 muqaddam 4 marotaba sudlangan 1 nafar shaxs va muqaddam 1 martadan sudlangan 2 nafar shaxs so'rov uchun olib borilgan. Yunusobod tumani uchun insonli ichki ishlar boshqarmasiga keltirilgan. Qayd etilishicha, o'rtacha hisobda 45 daqiqa davom etgan so'rovdan so'ng uchala shaxs qo'yib yuborilgan. 2-aprel kuni ertalab soat 4:00-4:30larda 30-chi uyning oldida ulardan birining murdasi topilgan. O'lim sababini aniqlash maqsadida sud tibbiyot ekspertizasi tayinlangan. Respublika ilmiy amaliy sud tibbiyot markazi hududiy filiali tomonidan berilgan birlamchi ma'lumotga ko'ra, marhumning bir necha kasalliklari bo'lgan. Xususan, yurak ishemik kasalligi, gematogen sil, poliorgan yetishmovchiligi, ikki tomonlama o'pka plevriti, bosh miya va o'pka shishi, surunkali gepatit, giyohvandlik, alkogoldan zaharlanish deyiladi ichki ishlar bosh boshqarmasi ma'lumotida. Ta'kidlanishicha, mazkur holat yuzasidan Yunusobod tumani prokuraturasi tomonidan tergovga qadar tekshiruv o'tkazilmoqda. Mas'ul tashkilotlarning rasmiy izohini olmasdan turib oldindan xulosa chiqarmasligingizni so'raymiz deyiladi mahkama xabarida.
Davlat boshqaruvi qo'mitasining Toshkent shahar boshqaruvi boshqarmasi kontrabandaga qarshi kurashish va boshqaruv auditi bo'limi xodimlari tomonidan Davlat xavfsizlik xizmati vakillari bilan hamkorlikda poytaxtimizning Sergeli tumanida tezkor tadbir o'tkazildi. Tezkor tadbirda avvaldan kuzatuvga olingan fuqaro boshqaruvidagi Matiz rusumli avtotransport vositasi to'xtatilib, xolislar ishtirokida ko'zdan kechirildi. Ko'zdan kechirish davomida avtomobilda yo'lovchi sifatida ketayotgan fuqaroga tegishli bo'lgan bir dona qog'oz quti borligi aniqlandi. Mazkur quti belgilangan tartibda ochib ko'rilgan desa Uning ichidagi 5 tana ko'shlangan o'ramlarda narkotik moddalar yashiringanligi fosh bo'ldi. Ekspertiza xulosasiga ko'ra, mazkur o'ramlardagi narkotik moddalar 3 kg 928 gram og'irlikdagi opiy hamda 2 kg 873 gram og'irlikdagi gashish giyohvandlik vositalari ekanligi aniqlandi. Shunday qilib, tezkor tadbir davomida qonun buzar shaxsdan jami og'irligi 6 kg 800 gramdan ziyod bo'lgan narkotik moddalar olib qo'yildi. Mazkur holat yuzasidan boshqaruv organlari tomonidan jinoyat ishi qo'zg'atildi. Toshkent viloyati sobiq bosh infeksionisti Guljahon Yo'ldosh va jinoyat kodeksining 3 moddasi bo'yicha aybdor deb topilib, unga nisbatan 4 yil muddatga ozodlikni cheklash jazosi tayinlandi. Shuningdek, u 3 yil davomida mansabdorlik va moddiy javobgarlik yuklatiladigan lavozimlarda ishlash huquqidan mahrum qilindi. Bugun 5 aprel kuni jinoyat ishlari bo'yicha Chirchiq shahar sudida Toshkent viloyati yuqumli kasalliklar shifoxonasi bosh shifokori Guljahon Yo'ldoshova va boshqalarga nisbatan sud jarayonlari nihoyasiga yetdi. Sudlanuvchilarga nisbatan sud hukmi o'qildi. Sud hukmiga ko'ra Yo'ldosh va Guljahon Toirovna Jinoyat kodeksining 167 moddasi 2 qismi A, B va G bandlari, 207 moddasi 3 qismi A bandi va 209 moddasi 2 qismi A bandida nazarda tutilgan jinoyatlarni sodir etgan deb topildi. Jinoyat kodeksining 59 moddasi tartibida Guljahon Yo'ldoshovaga tayinlangan jazolarni qisman qo'shish yo'li bilan 3 yil muddatga mansabdorlik va moddiy javobgarlik yuklatiladigan lavozimlarda ishlash huquqidan mahrum qilinib, 4 yil muddatga ozodlikni cheklash jazosi tayinlandi. Jinoyat kodeksining 62 moddasiga asosan Guljahon Yo'ldoshova 2020 yil 8 sentyabrda ushlanib, sud hukmi chiqarilgan kuni, ya'ni 2021 yil 5 aprelga qadar unga nisbatan qamoqqa olish va uy qamog'i ehtiyot choralari qo'llanganini inobatga olib, tayinlangan ozodlikni cheklash jazosi muddatidan 6 oy 27 kunni chiqarib o'tash uchun unga 3 yil 5 oy 3 kun muddatga ozodlikni cheklash jazosi tayinlandi. Shifokor shuningdek jinoyat kodeksining 25.167 moddasi 3 qismi A bandi bilan ham ayblangan edi. Ammo u ushbu ayblov bo'yicha sud tomonidan jinoyat protsessual kodeksining 83 moddasi 1 qismiga asosan reabilitatsiya qilindi. Chexiyaning Teplitsa shahri yaqinida 2 yuk poyezdi to'qnashib ketdi. Bu hafta Kask Novini nashri xabar berdi. Xabarda aytilishicha, poyezdlardan birining mashinisti halok bo'lgan, ikkinchi poyezd mashinisti jarohatlangan. Mamlakat temiryo'l ma'muriyati vakili Dushan Gavendaning so'zlariga ko'ra, propan butan tashiyotgan 3 vagon va ko'mir tashuvchi 1 vagon relslardan chiqib ketgan. To'qnashuv natijasida lokomotivlardan biri yona boshlagan. Dastlabki taxminga ko'ra, to'qnashuv mashinistlardan birining signal oldida to'xtamagani sababli yuz bergan. Siz Humanuz Axborot portalida xabarlar 24 informatsion dastur bilan tanishdingiz.